va alaykum assalom, xush kelibsiz. Bugun qanday noutbuklarimiz bor ekan? Ha, bugun har xil noutbuk, lekin hammasi yangi bo'ladi. Bugun unboxing qilamiz. Ko'pchilik yangi noutbuklardan obzor qilinadi deganlar uchun. Yangi noutbuklardan qancha arzon narxda? Qani ketdim. Bismillahir rahmanir rahim. Birinchi noutbukimiz Asus'dan boshlaymiz. Wow, hidini qaraylik. Yangi narsani bari hidi boshqacha bo'ladi. Hamma yo'q ochish narsa qilsin. Rangini qaraylik. Notebookimizda yo'riqnomasi bo'ladi. Ko'pchilik buni notebook hujjati deb o'ylaydi. Yo'q, oddiy yo'riqnoma. Qanday zaryadga qo'yish, kerakli uzuportlar nima vazifani bajaradi, notebook nima xususiyati masalan, 180 degan ochiladi, shu asosiy narsa yo'q. Bunisi masalan kars tilida ekan, bunisi ingliz tilida. Bunisi ham juda muhim narsa emas. Ko'pchilik buni hujjat deb o'ylaydi, hujjat bu hisoblanmaydi. Notebookimizda zaryadchi doimgi zaryadchi bo'ladi. Ish narsalarini ko'rsataman. Zaryadchisi doim Asus tuki zo'r chiqadi. Ana endi noutbukni o'zini ochib ko'ramiz. Videoni o'zingizlar bitta noutbukni ochganda his qilasizlar. Dizayni qaranglar, chiroyli. Mana Brussel sanjarasi ochiladi. Noutbukimizda klaviatura podsvetka bor. Dizayn juda ham chiroyli ishlangan. Noutbukimiz 15.6 Full HD IPS display bilan jihozlangan. Noutbukimiz protsessor Intel Core i5-13500H protsessor bilan jihozlangan. Noutbukimiz operativ xotirasi DDR4 16 GB'li 3200 MHz. Noutbukimiz doimiy xotirasi 512 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Undan tashqari Intel Iris Pro Strong video karta mavjud. Bu noutbukimizda o'yinlardan bemalol GTA 5, Call of Duty, Dota, shunga o'xshagan o'yinlarni o'ynasangizlar bo'ladi. Grafik yo'nalishda bemalol 3D Max, AutoCAD, Core, Photoshop programmasini o'rganmoqchi bo'lganlar foydalansangizlar bo'ladi. Undan tashqari student, o'qituvchi, buxgalter, trading dasturchilaridan foydalansa bo'ladi. Albatta, uzoq muddat ishlatmoqchi bo'lganlar uchun juda ham zo'r noutbuk. Noutbukimiz ishlab chiqarilgan sanasi 2024-05 sanada ishlab chiqarilgan 2024 model. 1 yil garantiya beramiz, zaryadga 2 soat garantiya beramiz, 8 soatga mo'ljallangan. Albatta, qanaqa ishda, qanaqa programma, qanaqa yo'nalishda ishlatishlarga bog'liq. Noutbukimiz narxini sizlar uchun 499 dollar qilib beramiz. NASA savdo orqali ham xarid qilsangizlar bo'ladi bu noutbukda. Bemalol shoshilamiz, soni chegaralangan. Kompaktli noutbuk so'raganlar uchun avaylab olib qo'yaman. Keyingi noutbukimiz MSI Sync so'raganlar uchun. Ichida narsalar ko'ramiz. Noutbukimiz ichida bundan faqat yo'riqnomasi bo'ladi. Ochilmagan ekan, noutbuk qanday zaryad qilish, shunga o'xshagan narsa bo'ladi. Ikki xil tilda bo'ladi, ikkita kitobcha. Bu narsa aytib o'taman, ko'pchilik mashinani dokument to'g'lab deb o'ylab saqlab qo'yadi. Bu narsa hech narsani hal qilmaydi. Asosiy noutbuk karobkasi hisoblanadi. Va noutbukimizda hozir buni sizlarga ko'ramiz. Zaryadchik universalni. Bunisi o'zini MSI deb zaryadchik. Universal hammasiga tushib ketaveradi, zaryadchi hisoblanadi. Noutbukni ochishdan oldin bir qator nishkasini ochib ko'ramiz. Ochilmagan bo'ladi albatta. Bu yo'riqnomasi MSI'dan original nishka. Osaylar sizlarga bo'ladi. Va nihoyat noutbuk bitdi. Wow. Torus dizayn juda ham chiroyli ishlangan. Wow, hidini qaranglar, buni hidini. Tepa korpus. Ichki korpus metal bilan jihozlangan. Noutbukimiz klaviaturasi, bu yerlari mexanizmi ichki ko'rinib turadi bu yerlari ham. Klaviatura podsvetka bor.
Notebookumuz 15 voltlu Full HD IPS Plus 44 Hz ekran tezliği bilan jihozlangan. Notebookumuz prosesör AMD Ryzen 7 7735HS prosesör bilan jihozlangan. Notebookumuz operativ xotirasi DDR5 8 GB'li 4800 MHz. Doimiy xotirasi 512 NVMe SSD bilan jihozlangan. Notebookimizda AMD Radeon o'zining Strong video kartasi va undan tashqari RTX 4060 8 GB'li video kartasi bo'ladi. Bu video karta bilan bemalol katta o'yinlarda stream qilmoqchi bo'lganlar, masalan GTA 5, KZK, PUBG shunga o'xshagan o'yinlarda bemalol stream qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari grafik yo'nalishda 3D Max, AutoCAD, Core, Photoshop programmasini o'rganib ishlamoqchi bo'lganlar ham foydalansangiz bo'ladi. Yana student, o'qituvchi, buxgalter, trading dasturchilardan bemalol foydalansa bo'ladi. Uzoq muddat ishlab bera oladigan noutbuk deb bemalol ayta olaman. Noutbukimiz 2024 yılı ishlab chiqarilgan. Noutbukka 1 yil garantiya beramiz. Zaryadiga 2 soat garantiya beramiz. 4 soatga mo'ljallangan albatta obichni ishlatishda hisoblanadi. Noutbukimiz narxini 829 dollar qilib beramiz. Nasi savdo orqali bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Kerakli portlar mavjud. 2025-2026 tayyor noutbuk. Keyingi noutbukimiz Asus muxlislar uchun. Wow. Hamma yoqadigan, hamma ko'pchilik so'raydi bu latinchasini, Asus original. O'ta kamdan-kam noutbukda chiqadi. Faqat Asus TUF deyimida chiqadi. Wow. Noutbukimiz tayyorlanma. Albatta, ikkita tilda. Bu mushni zaryadchi amperi ham juda baland hisoblanadi. Notebookimiz faqat o'ziga tushadigan zaryadchi. Universal emas. Va nihoyat noutbukni ochib ko'ramiz. Wow, buni hidini qaranglar. Hamma noutbukdagidek har xil bo'ladi. Wow, dizayni qaranglar, juda ham chiroyli ishlangan. Ayniqsa bu yozuvlari ham dizayniga dizayn o'zgachalik qo'shib turibdi. Notebook tanasi yongandan keyin klaviaturalarni 12 xil yonishi bilan juda ham noutbukimiz bejirim bo'ladi. Tepa korpus metal, ichki korpus plastik, lekin juda ham sifatli plastik bo'ladi bo'ladi. O'chib ketish uning holatlari juda ham kam kuzatiladi. Noutbukimiz 15 volt Full HD IPS Plus 44 Hz ekran tezligi bilan jihozlangan bo'ladi. Noutbukimiz protsessori AMD Ryzen 7 7435HS protsessori bilan jihozlangan. Noutbukimiz operativ xotirasi DDR5 16 GB'li 4800 MHz. Noutbukimiz operativ xotirasi DDR5 16 GB'li 4800 MHz. Doimiy xotirasi 512 NVMe SSD bilan jihozlangan. Noutbukimizda o'zida AMD Radeon Strong video karta mavjud. Undan tashqari qo'shimcha video kartasi RTX 4050 6 GB'li video karta bilan jihozlangan. Bu video karta bilan bemalol stream qilmoqchi bo'lganlar uchun, bu video karta bilan bemalol o'yinlardan GTA 5, KZK, PUBG o'yinlarini o'ynamoqchi bo'lganlar uchun bemalol foydalansangiz bo'ladi. Undan tashqari programmalardan 3D Max, AutoCAD, Core, Photoshop programmasini o'rganib ishlamoqchi bo'lganlar bemalol foydalansangiz bo'ladi. Undan tashqari student, o'qituvchi, buxgalter, trading dasturchilar uchun ham juda ham zo'r tanlov. Noutbukimiz narxini 839 dollar qilib beramiz. Ishlab chiqarilgan sanasi 2024-05 sanada ishlab chiqarilgan. Kerakli portlar ham yo'q mavjud. Noutbukka 1 yil garantiya beramiz. Zaryadiga 2 soat garantiya beramiz. 6 soatga mo'ljallangan. Albatta, obichni ishlatish holatida o'yin o'ynasangizlar, 400 kub ishlatsangizlar, sizlar xohlagan grafikada maza qilib o'ynashingiz mumkin. Bu noutbukimizni ham bemalol narsa savdo orqali xarid qilsangizlar bo'ladi. Faqat shoshilamiz, soni chegaralangan. Sizlar uchun avayda bo'lib qolgan. Kesele çotkin ahalde kıveramız. Kendi notebookumuz. O çarap yasın da kalele bu. Monasterliğe. Notebook'ta tasavvur kısayla böyle. Yoruk normalde. Hmm.
Kanatçıyım var öyle. Monster'ın nak bitti. Notebook. Ultrabook'la olan. Tende sen bana de. Vazmeyen bir hırsız kere benimce. Ultrabook'la olan. Çünkü notebook'umuzu prosesleri küçüğe hesabı de. Şurada katta amper talep kıladı. Parametre yutamız. Sıla bile. Şunu da bile olasılı. Notebook'ta kança köp olsa şunca video kartası yayrav işledi. Mazakalı işledi. Bu notebook'ta iki kalitalı da yoruk norma. İngiliz, Rus böyledi. Ya ki Kareyski böyledi. Özgeçe. Notebook dizaynı kareli. Ben ise böyle uçtu. Yani yeti var diye uçuyor diyorum. Közge taşlarına diyorum oldu. Notebook da orka korpusunu kareli. Hakiki moşni. Hani özge işe ne türüptü notebook'a. Uverim olup. İşleşik ancak önce oyunlarda mensime işle verişke. Uverim notebook'a uçuyor türüptü. Notebook'umuz teleturası bor, patsvetkesi bir halde yonib turadi, skromli. Notebook'umuz 15 volt Full HD IPS Plus 44 Hz ekran tezligi bilan jihozlangan. Notebook'umuz prosesör Intel Core i7-13600HX prosesör bilan jihozlangan. Notebook'umuz operativ xotirasi DDR5 16 GB'li, doimiy xotirasi 512 NVMe SSD bilan jihozlangan. Notebook'umuzda Intel UHD Strong video karta, undan tashqari qo'shimcha video kartasi RTX 4050 6 GB'li video karta bor. Bu video kartı bilan bemalol sizlar GTA 5, KZ2, PUBG shunga o'xshagan katta o'yinlarda o'ynasangizlar bo'ladi. Bundan tashqari grafik yo'nalishda 3D Max, AutoCAD, Corel, Photoshop programmasini o'rganmoqchi bo'lganlar, ishlamoqchi bo'lganlar bemalol foydalansizlar bo'ladi. Ya'ni student, o'qituvchi, buxgalter, trading dasturchilari uchun ham uzoq muddat ishlab bera oladigan noutbuk deb bemalol ayta olaman. Noutbukimiz narxini sizlar uchun 899 dollar qilib beramiz. Ishlab chiqarilgan sanasi 2024-yil ishlab chiqarilgan. Kerakli portlar mavjud. Notebook'ga 1 yil garantiya beramiz. Narsa savdo qilib, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Amerikanski noutbuk xohlovchilar uchun shoshilamiz. Soni chegaralangan. Bunaqa monitorni ko'pchilik kutyapti. Va bugungi videoyimiz qahramoni. Kutganmidinglar? Nihoyat. Bu noutbuk sizlardan oldin o'zim sabrsizlik bo'lib ochib qo'ydim. Men bor uzr so'rayman. Bir kadar uzun tanışmakçı buldum. Lekin zavod kanda yapken bu sene, ben şunu da yapış hareket kıldım. Elbette kanda çıkan yotla buldum. Ne bakayım? Anası lekin evde notebook. Zara çekin kareli katlayayım. Çünkü notebook'umuzun prosesörü, video kartası şu zara çıkken var. Elbette. Kança tök aylanmaz güçlü olsa notebook video kartası çünkü zor işledi. Esilerden çıkarmayla. Şunun için zara çıkıyor. Korkmazdan koyup mazakalı oynayıp işletişlerle böyledi. Bu notebook biz işletişimiz için mücadele. Elbette. Mazakalı urup deyip işleti orası. Yoruk nama. Bunun için de yoruk nama böyledi. Hiç kanatka bu dokumenti hesaplanmaydı. Yani bu aydanın şu karotkesi olsa. Hacan mama odun notebook ile bir tas komentar yazıbdı. Hacan bunu çöntürübdü. Notebook'u nukatı koyduk. Kanat top işte bilmeyendikken. Karotkesi bu aydanlaydı. Bunu hiç kanatka sayıydı o ki. Hiç kanatka programmalı o kadar top işte bulmaydı. Fakat mesela savdo merkezleri, mesela mobil center, şu yoşigen dükkanlarda mesela biz yoşigen notebook furuşlar, şuna kadar böyle diyorum olsa, şu orkale topsa böyle de, o yeri borup, istep, uzun notebookun mesela şu notebookun tanısı, karakasını alıp, yani hodimle bilen belli borup, bu notebook talep kılı olsa böyle de, başka yolu yok. Bu hiç kanaka programı, başka narsa orkale notebook topsa ile bulmaydı. İçi de programı, başka narsa ornatıp koyan bu şeylerden, mesela iPhone ya ki başka Samsung telefonlar yoksa uzun işletken manzilini hiç kaçan ayet veremeydi. Ona kadar hususiyetli hale çıkanı yok. Çünkü notebook parametre yok aldım. Ümit üzersiz. Başka ilacı.
Wow. Shuning uchun ehtiyot bo'lib ishlatishni maslahat beraman. Wow. Acer Predator. Notebook dizayni alohida o'zi katta bitta video qilishga ham arzidi, lekin bu yerga kelib notebook o'zingizlar ko'rish imkoniyati ham mavjud. Qaranglar buning go'zalligini. Notebook shuncha gradusgacha ochilar ekan. Temperaturasi 12 xil RGB yonadi. Notebook dizayni juda ham chiroyli ishlangan. Notebookimiz 14 duyumli Full HD IPS 2K 165 Hz ekran tezligi bilan jihozlangan. Ko'pchilik xohlaydigan gers. Notebookimiz prosessori Intel i9-13900HX prosessori bilan jihozlangan. Noutbukimiz 24 yadr 32 POTOR bilan jihozlangan. Noutbukimiz gersi 330 gersdan bemalol 520 gersgacha turbo gers razgomga chiqa oladi. Operatorning xotirasi DDR5 32 GB'li 5600 MHz. Doimiy xotirasi 512 NVMe SSD bilan jihozlangan. Ikkala xotirasini ham upgrade qilish imkoni mavjud. Bo'sh slotlari bor. Noutbukimizda o'zida Intel Iris Plus Tron videokarta, undan tashqari qo'shimcha videokarta RTX 4068 GB videokarta bor. Bu videokarta bilan bemalol o'yinlardan, katta o'yinlardan yoki stream qilmoqchi bo'lganlar, bemalol GTA 5, CS2 masalan, ya'ni PUBG o'yinlarini mazza qilib o'ynasangiz bo'ladi. Grafik yo'nalishda 3D Max, AutoCAD, Corel, Photoshop programmasini o'rganib ishlamoqchi bo'lganlar uchun juda ham zo'r tanlov. Undan tashqari student, o'qituvchi, buxgalter, trading dasturchilari uchun ham ishlatsa bo'ladigan noutbuk deb ayta olaman. Tepa ko'rsatuvlarga ham juda ham o'zgacha mehr berilgan. Buni albatta videoda men ta'riflab bera olmayapman. O'zingizlar kelib olmoqchi bo'lganlar yoki qiziqqanlar bemalol ko'rib ketsanglar ham bo'ladi. Bu dizaynlarni qaranglar. Muttali poy o'ynaydigan mashinalarga o'xshab, noutbukimiz azartda. Poy o'yinlarini ham shunaqa azartda o'ynaveradi. O'ynamoqchi bo'lganlar kerakli portlari mavjud. 2027-gacha bemalol tayyor noutbuk deb hisoblayman. Noutbukimiz 2024 yilda ishlab chiqarilgan. Noutbukka brill garantiya beramiz. Narxini 1155 dollar qilib beramiz. Narsa savdo orqali ham xarid qilsangiz bo'ladi. Shoshilamiz, soni chegaralangan. O'zimiz programma hamma narsasini ustunib chiqilib, sizlarga ishlashga tayyor qilib beramiz. Hamma noutbukimizni garantiya tanlovlarigacha bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha dastlabki so'raganlar uchun O'zbekiston bo'yicha bezplatni xohlagan joylarga dastlabki qilib beramiz. Narsa savdo orqali ham Alif Nasiya uzum nasiya orqali ham bemalol olsanglar bo'ladi. Yana nasiya bo'yicha aloqaga chiqmoqchi bo'lsanglar, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar, yana qo'shimcha savollarga javob berish mumkin. Bu noutbuklaringiz men aytib o'tib ketmagan gers yoki pato shunga o'xshagan aytib o'tib ketgan ma'lumotlarini Telegram sahifamizda yoki Instagram orqali bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi. Undan tashqari boshqa yangi yoki rabochiy noutbuklarimiz ham bugun kelgan, bemalol ularni ham ko'rsanglar bo'ladi. Narxlar ancha hamyonbop. Bugun gaming noutbuklar obzor qilganimiz hisobiga boshqa noutbuklar aralashtirmadim. Yana ofis no, yana biznes laptop dasturchilar uchun yana yengilroq hamyonbop narxda noutbuklarimiz ham kelgan. Ularni ham ko'rib olsanglar bo'ladi. Telegramimizni ham videoda pastiga joylab qo'yamiz. Ya'ni kelganlar obuna bo'lsanglar, har kuni yangiliklar qo'yib boriladi. Birinchi Telegram sahifamizga qo'yamiz. Instagramga obuna bo'lsanglar, u yerda ham yangiliklarimiz doim qo'yib boriladi. Yana kimda qanaqa savol yoki taklif bo'ladigan bo'lsa, izohlarda qoldirsanglar, hamma izohlarda o'zim shaxsan o'zim o'qib chiqyapman, shunga qarab javob qaytarishga harakat qilyapman. Savollarga javob beryapman qo'ldan kelgancha. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'linglar. Sizlar bilan Laptop Center bo'ldi. Ha, aytgancha bu videoni qo'llab-quvvatlab, like va podpisga bosib tursanglar, bundan keyingi videolarimiz ham ancha qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Sizlardan motivatsiya, qo'llab-quvvatlash bizdan yangiliklar bo'ladi. Sog'-salomat bo'linglar.